Assalomu alaykum do'stlar, ingliz tili onlayn kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Shahzod Jumayev. Bugun kanalimizda bir nechta gaplarni tarjima qilamiz, o'rganamiz, osongina tushunib olasiz. Asosan bu gaplarimizda sayohat qilgan paytda, restoranda va hokazo shaharlarda ko'proq va tezroq ishlatiladigan gaplar. Yana shu narsani eslatib o'tishim kerakki, do'stlar, har doim men kanalimda ingliz tilini o'rgatib boraman. Shuning uchun kanalimga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingizni so'rab qolaman. Okay, bugungi darsimizdan boshlaymiz, qani ketdik. Okay, birinchi gapimiz is the Wi-Fi free? Ya'ni is the Wi-Fi free? Free, ya'ni talaffuz qilguncha e'tibor bering labga, lab tishini free, free, free tishimizdan ichkarisiga ozgina kiradi. Free, free, ya'ni Wi, ya'ni Wi-Fi, ya'ni Wi Wi-Fi degandek-da. Hop, is the Wi-Fi free? Bu gapimizdan tarjimasi o'zbek tiliga Wi-Fi tekinmi degani, ya'ni Wi-Fi bepulmi degani. Bu gapimiz asosan, misol uchun restoranlarda ishlatiladi. Misol uchun siz restoranda kirdingiz va ofitsiantdan so'raysiz, Wi-Fi tekinmi deysiz. To'g'rimi? Mana shu paytda ofitsiant ha deydi va yoki yo'q deyish ham mumkin. Mumkin vaziyatga qarabda, o'sha paytda siz mana shu is the Wi-Fi free deb free degan gapimizdan birinchi gapimiz ishlatishingiz mumkin. Okay, agar ha desa ofitsiant, siz aytishingiz mumkin naki, can I have the password please? Ya'ni kod bo'ladi-ku, password yoziladi Wi-Fi ulanishdan oldin. Mana shu kodni olsam maylimi deyapsiz. Mana shu ikkinchi gapimiz. Can I have the password please? Ya'ni passwordni, pin kod bor-ku yoziladigan Wi-Fi'dan oldin. O'sha kodni olsam maylimi? Endi ofitsiant boradi va kodni yozib sizga olib kelib beradi yoki vizitkaga o'xshagan qog'ozchaga yozilgan bo'ladi. O'shani sizga olib kelib beradi, siz olasiz va Wi-Fi'ni ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu vaziyatda siz can I have the password please? Ya'ni kodni olsam maylimi? Password degani kod degan. Okay, keyingi gapimiz I would like to have a non-smoking area. Non-smoking seat please. Ya'ni non-smoking area desa ham bo'ladi. Mana bu yerda shuncha area deb o'tdim. Area degani hudud degani yoki seat so'zini ishlatsa ham bo'ladi. Xo'p, bu yerda ikkinchi gapimizda aytayotganki, men sigaret chakilmaydigan joyga o'tirishni xohlayman, ya'ni afzal bilaman, deyapti. Hozir non-smoking seat yoki non-smoking area please. Ya'ni men restoranga borgan paytda sizdan so'rashim mumkin, sigaret chakiladigan smoking area deyish mumkin. Chakiladigan area, hudud. Yo bo'lmasam non-smoking, chakilmaydigan hudud. Mana shunda siz tanlov tanlashingiz mumkin. Ikkalasidan bittasini shu paytda ishlatishingiz mumkin. I would like to have a non-smoking area please. Deyishingiz mumkin. Okay, to'rtinchi gapimiz, could I get a map? Ya'ni misol uchun shahardasiz, subway bo'lsam avtobuslarni xaritasi bo'ladi, qayerdan qaysi stansiyadan qayerga boradi, qancha vaqtda boradi, hammasi yozilgan bo'ladi xaritaga, to'g'rimi? Mana shu xaritani inglizchasi map deydi. Okay, map. Could I get a map degani xarita olib olaymi degani. Xarita olib olaymi? Men sizdan so'rayman. Could I get a map? Siz aytasiz, ha, yaxshi bo'lardi olsangiz xarita desangiz, deb javob berishingiz mumkin. Mana shu vaziyatda. Okay, keyingisi, could I have the check please? Ya'ni restoranda deylik ovqatlanib bo'ldiz. Endi could I have the check please degani hisobni ko'rsak bo'ladimi? Hisobni olsak maylimi deyapsiz. Hisobni so'rayapsiz. U ofitsiant hammasini hisob kitob qilib beradi, sizga chekni olib kelib beradi. Mana shuncha bo'ldi hisob deydi. Mana shu paytda siz checkning o'rniga bill so'zini ham ishlatishingiz mumkin. Bill. Okay, bill degani ham hisob degani. Okay? Bunday deyishingiz mumkin. Could I have bill please? Could I have bill please? Ya'ni hisobni olsak maylimi degan. To'lovni qilib chiqib ketaverasiz. Xuddi mana shu vaziyatda mana shunday gaplarni ishlatamiz. Mana shu gaplarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, agar foydasi tekkan bo'lsa, men hozir sizlarga uy vazifa beraman. Qani ko'ramiz, qanchalik sizlarga foydasi tekkan ekan. Wi-Fi tekinmi degan gapimizni tarjimasini mana shu gaplar ichidan o'rgandik hozir. Shu gapimizni siz kommentariyada qoldirishingiz kerak bo'ladi.
Bugün o'rganadigan mavzu mana shulardan iborat edi. O'ylaymanki, agar sizlarga foydasi tekkan bo'lsa, foydasi tegadigan deb o'ylasanglar, videoga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlashlaringizni so'rab qolaman. Sababi mana shunday darslarimizga boshqa ingliz tili o'rganuvchilarga ham yetib borishiga o'z ko'maklarsizda qo'shgan bo'lasizlar. Sizlar bilan Kamina Shahzod Jumayev bo'ldi. Keyingi video darslarimizda ko'rishguncha, bye bye.